Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar. Xudo xolasa bugungi video syomkamizda oxirigacha kuzatib, bittadan like bosib turasizlar akalar. Katta partiyalarimiz yetib keldi xudo xolasa. Qo'ylarni zo'rini olaman degan akalarimizga bugun xudo xolasa arzon bo'ladi. O'ta ham go'zallardan kelgan videoni oxirigacha kuzatib aka like bosib tursangiz sizga partiya qilib ko'rsatib beramiz akalar. Bugun qo'yni zo'rini olib keldim deb Zafarjon akam chaqirdilar. Xudo xolasa 70-100 ga yaqin qo'ylari bor ekan. Xudo xolasa partiya qilib chiqarib beramiz. Qo'ralarda ham bor, kelib ko'raman deganlarga lokatsiyalar tashlab beriladi. Bittadan mehnat qadrlab, like qizartirib turing hoji aka. Biz videolarimizni boshladik. Mashalloh hoji aka, mana bu arashan yarichkalarga bitta e'tibor berib qo'ying. Ayri dumba, tikka dumbani zo'rini olaman degan akalarimizga Mashaalloh hoji aka, hammamizga mana shunaqa liniyalik, toza nasldorlardan boqish nasib qilsin. Assalomu alaykum, hurmatli Arashan yarichka ishqibozlari. Xudo xolasa bugungi video syomkamizda oxirigacha ko'ringlar aka. Bugunga salkam 100 boshga yaqin qo'ylarni zo'rlar chiqadi. Videoga ham chiqmaydigan qo'ylarimiz ham bor aka. Kelib ko'rsalaring, lokatsiyalar tashlab beriladi xudo xolasa. Bugungi video syomkamizda Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida kanalimizdagi arzonchi bu ikkinchi chiqishlari xudo xolasa bugunga zo'rlardan chiqarib beraman dedilar. Zafar akamizning xonadonlaridamiz. Bugun 9-aprel hafta kuniga payshanba boshlangan kunlaring hammalaringizga fayz barakali bo'lsin deya xudo xolasa arzon qilib bugun kanalda xudo xolasa ikkinchi chiqishimiz, lekin klientga ishlayman deb chaqirdilar. Videoni oxirigacha kuzatib, bittadan like bosib turasizlar. Assalomu alaykum Zafar aka. Maza yaxshimi? Yaxshimi? Rahmat. Bugungi zo'rlar kelganmi aka? Xudo xolasa zo'rlardan keldi. Bugun videoni oxirigacha ko'rasizlar. Bugunga o'sha katta partiyadagi qo'ylar keldi. Haqiqiy zo'rlardan shu Arashan deysizlarmi, Xorazm deysizlarmi, like bosib turinglar, qo'llab-quvvatlab zo'rlardan chiqarib beraman. Mashaalloh, mana akalar, haqiqiy Arashan Edilbay qo'zlarimizda zo'rini olaman degan obunachilarga yetib kelgan. Eng arzon narxlarda bugun sotib olinglar akalar. Haqiqiy zo'rini olaman degan akalarimizga bugun aka partiya ko'p dedingiz a? Bugunga katta partiya Akmaljon. Qisqa qilib ma'lumotlarni beraveramiz a? Zarni yo'lda qilib tasdiq etamiz. Gap yo'q. Birinchi partiyaga son nechta? Birinchi partiyaga 7 dona Akmaljon. 7 dona. Haqiqiy qo'ydi zo'rlardan ekan lekin. Bu baldax taqilganlar bu qo'chqormi, so'nliqmi? Bular hammasida o'zi baldax bor, o'zimiz bir netkani qo'yganmiz Akmaljon. Buni bitta qo'chqori bor mana. Bir dona qo'chqor lekin. Bu seleksiya qilaman deb Mashaalloh, mana hoji aka dumba razreziga bitta ahamiyat berib qo'ydi. Karbonus haqiqiy o'zi to'lovga kelgan buni qarang. Mashaalloh. To'lovga kelgan mana qo'chqor aka. Bitta qo'chqormi shunda? Bitta qo'chqor, qolgan hammasi so'liq. Bir dona qo'chqor, qolgani hammasi urg'ochi variantlardan zot yo'nalishiga ko'paytirib yuraman degan akalarimizga mana sizga zo'rlardan kelgan aka. Soni 7 dona, 7 dan biri Xizr degan variantlardan. Bularning yosh oyligi qanaqa aka? Yosh oyligi 4 oy 5 oy atrofidagi qo'zlar. 4-5 oylik atrofida. O'tgan safar ko'pchilik akalarim telefon qilishibdi, ko'tara olmayapsiz. Menga telefon qilishdi. Obunachilaringizdan uzr so'rayman. O'tgan safar to'g'risi qo'ylarni o'zi bir kishi olib qo'ydi-da. Gap telefonlarni ham ola olmadim. Bugun xolasa hammalar yetishadi. Qo'y ko'p. Qo'y ko'p bugungi akalar. Mana cho'chimay, erinmay telefon qilsalaring xudo xolasa 24 soat aloqaga chiqishadi biz obunachilar. 24 soat aloqadamiz. Gap yo'q. Bularni aka bir joyga nech puldan beramiz? Hammasini. Bularni Akmaljon to'g'risi 5 milliondan chiqarmoqchi edim. Siz obunachilar 4.800 dan. Yo'q, 48 dan kelishtiraman aka. Hammasini olishsa bugun partiya ko'p aka. 47 dan bersin mana. Bar aka. 4 million 700 dan. 700 million olsin. Dastlabkasini qilib beraman. Qo'chqori ham ichida ketaveradi. Qo'chqori ketaveradi ichida. Gap yo'q, mana akalar. Qo'ylarni ko'ringda, hammasini bitta oila qilib boqib yurasiz. Mana shu jonivorlarni aka bir joyga tashlab qo'ysangiz ishonavering. Chiroyli puldan avgust oyidan qo'zlarga tayyor bo'lib qoladi. Xudo xolasa tayyor bo'lib qoladi. Hali 5 oy bor, to'g'rimi? O'tib ko'ran qo'z so'liqlar o'zi. Hozir biz necha oylik dedingiz bularni? 4 oy 5 oy atrofida. 4-5 oylik bo'lganda, hop. Bu ham shu bo'k yemgan variantlari. Gap yo'q. 5 oylik bo'lsa ham yana bir avgustga 5 oy bo'lsa 10 oylik atrofidagi qo'y bo'lib qoladi. Mana akalar, xudo xolasa mana bu jonivorlar tashlab qo'ysangiz 90-95 metr turadigan variantlardan bo'lib ketadi. Ishqibol tavsiya qilaman. Metrdan o'lchaycha qo'yinglar. Bo'ldi, bir ikkitasini o'lchaylik, bo'lmasam aka. Vaqt cho'zmaylik, obunachilarga jonivor 5 oylik qo'zini qarang, 70.
Mana. Buyurun. Qo'chqor. Tuyulga to'qliq o'xshadi aka, 70 plus. Va xolasa 70 plus olishasiz Akmaljon. Bo'ldi, narxini aka sal kelishtirib beraman. Vaqt cho'zilib ketyapti aka. Chiroyli qilib obunachilarga beraver. Bo'ldi, 4 million 600 mingdan telefon Yo, qilsa. 4 million. Dastlabkasini qilib beraman. O'ylashmasdan. O'likda viloyatga bormi? O'likda viloyatga bor. Yana azdan kelishtirib beraman aka. Realni narxini chiqaraveram. Bir joyga. bilan bersin, dastlabkasini qilib beraman. Barbar aka. 4 million 500 ming so'mdan bo'lsa bir joyga ketaveradi aka. Ha, telefon qilishsa shoshilib tez Akmaljon, bunaqa narsalar hadeb ham kelavermaydi. Har zamonda bir kelib qilyapti. Kam bular ama. 4 million 500 dan bo'lsa bir joyga hammasini olaman degan akalarimizga ketaveradi akalar. Ishqiboz aloqaga chiqarasizlar, biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Videoni oxirigacha kuzatib, bittadan like bosib turasizlar Bu akalar. birinchi partiya. Mashalloh, hoji aka, mana bu arasha yarichkalarga bitta e'tiborni berib qo'ying. Ayri dumba, tikka dumbani zo'rini olaman degan akalarimizga mana sizga elita variantlardan aka, yuziga ahamiyat beringda, haqiqiy zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimizga. Soni ham sizga o'sha qo'rangizga sig'adigan variant. 6 dona aka. 6 dona buni soni aka. 6 dona bitta qo'ra variantlardan. Bularning ma'lumoti, qo'chqor sovliq qanaqa bular aka? Akmaljon, buning ichida ikkita qo'chqori bor. 2 dona qo'chqori bor. Qo'chqori bor. Qolgan urg'ochimi? Qolganlari urg'ochi. 2 dona qo'chqor, 4 dona urg'och, shunda. Shunday. Gap yo'q. Mana aka, haqiqiy zo'rini olaman deganlarga oq yuz variantlarda aka, bularda ham narxi arzon bo'ladi, xudo xolasa. Narxini yo'lda qilib beraman Akmaljon. Yosh oylik qanaqa yosh oyligi? Yosh oyliklari bir 4 oylik abada Akmaljon. 4 oyligi yo'q bu yog'ida. Mana akalar, yuzlariga ahamiyat beringda, haqiqiy zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimizga mana sizga zo'rlardan keldi. Mashaalloh, mana bir-biridan chiroyli, go'zal variantlarda. Bitta qora ekan aka qo'ylar ha. Bitta qora. Mana oyoq qo'llari hamma yog'i kelishgan, xudo xolasa zo'rini olaman deganlarga dumba razrezlarini ham bir ko'rsatib qolamiz aka. Mana jonivorlarni ko'ringda. Qo'yda Akmaljon birorta bir xunugi yo'q. Hammasi chiroyli, terilgan qo'ylar. Ichida pasi yo'q ekan, qo'ylar. Kerak bo'lsa burilib terilyapti. Mashaalloh, mana aka. Hammasini olib qo'yinglar, yutasizlar. Qo'ylar terilib olganiga bitta ahamiyat beringda. Qo'yda zoti bor, xudo xolasa zo'rini olaman degan akalarimizga mana sizga yetgan aka. Jonivorlarni bitta ahamiyat berib qo'zlaydi. Bularni nech puldan beramiz aka? Hammasi 4,5 ketaveradi Akmaljon. Kelishtirib beraman aka, hammasini olishsin buni. Bir joyga olish obunachilar xursand bo'lib boqib yurishsin aka. Endi narxi tushirib beraman Akmaljon. 4 million 400 dan beraman. Ya sal kelishtirib Men beraman. 4,5 dan qo'ymoqchi edim bularni ham, mayli. Bo'lishini chiqaraman aka. Endi narx tushib beray, to'g'risida 4 million 400 olishsin. Nima demak aka? Hammasini olishsin aka, bir joyga. Hammasini olishadimi? Hammasini olishsin. Hammasini olsin, 4 million 300 mingdan bor aka. Joningiz sog' bo'lsin. 4 million 300 ming so'mdan bo'lsa, yetkazib olib berasiz. Dastlabkasini qilib beraman. Gap yo'q, mana akalar 4 million 300 dan bo'lsa, hammasini olaman deganlarga ketaveradi. Ishqiboz aloqaga chiqinglar aka, mana shu qo'zlar ozgina sabr qilib tursangiz, xudo xolasa chiroyli sizga effekt olib keladi. Dumba razrez o'ta ham chiroyli qo'zladi. Bu kichkina qo'zi aka hali. Ishqibozi sirraz aloqaga chiqarasizlar. Bu yosh, kelajagi bor. Siz aytyapsiz, yosh deyapsiz. Haqiqatan kelajagi bor, aka bu qo'ylar. Gap yo'q. Keyingi partiyalar ham bormi aka? Bugunga Endi boshlandi-ku partiyamiz. Boshlayveramizmi keyingi partiyani? 4 million 300 dan. Ikkinchi partiya. Ikkinchi partiya, uchinchi partiya deyish tursa, o'shanda adashmaymiz. Nima qo'y ko'pda bugunga. Mashaalloh, hoji aka, hammamizga mana shunaqa liniyali, toza nasldorlardan boqish nasib qilsin. Mana bu jonivorlarga bitta ahamiyat beringda, yuzi toza, o'zi toza. Qoni ham toza degan variantlardan ekan aka. Akmaljon, asli bular dollarga chiqadi, siz kanalingizga so'mda qo'yib beraman. Qo'ylar ko'rsating. Mashaalloh, mana akalar, eng arzon variantlardan qo'zlarga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar hoji aka. Haqiqiy zo'rini olaman degan akalarimiz bugun aloqada bo'linglar. Eng go'zallarini olaman degan akalarimizga o'ta ham go'zallardan keldi akalar. Soni nechta aka? Akmaljon, bu yerda soni hop 7 dona. 7 dona bu ham, ha? Ham seleksiya qilishadi Akmaljon. Buni qo'chqarni qarang. Mashalloh. Yuziga ahamiyat berishsin. Qo'chqor raqamini bitta ko'rsatib qo'yaylik. 45-43. Yo'q, qarang. Yuzi ham appoq ekan jonivor. O'zim dumba ajratib qarang. Mana shu urg'ochlardagi kattasini ko'rayotgan bo'lsangiz 1200, 1,5 ming chiqarishyapti. Mana shu qo'zda xudo xolasa shunaqa bo'ladi. Ishqiboziga aka aloqaga chiqing. Tavsiya qilaman Akmaljon. Bular hali yosh aka, Bular kelajagi hali yosh, jon endi katta emas, uni ko'rib, ammo to'g'risi bizga ham baland kelyapti Akmaljon bular.
Joningiz omon bo'lsin. Mana akalar, soni 7 dona, bitta qora variantlarda hammasini olinglar aka, yutasizlar. Qo'zlarni zo'rlardan keldi lekin mana akalar. Bularni yoshaligi 4 oylikka beraveramiz yo 3 oylikka? 3 oylik abada qo'zlar Akmaljon. Mana akalar. Hech kim bizdan tepasida bo'lmaganmiz, 3 oylik abada ham taxmin qilib aytaveramiz. Mana. Xudo xolasa bular aka yillab bollarini olib ham ko'paytirib yuraverasiz. O'sha qo'yim qarib qoldi, yoshidan o'zi tashlab qo'yadigan obunachilar tashlab qo'ysin, lekin qo'ylar vaqti zo'r, oq yuzda tozalardi. Faqat yarichkalari. Hozir yarichkalarida. Joningiz omon bo'lsin. Mana akalar. Qo'zlarga bitta ahamiyat berib, like-ni bosib turasizlar. Bularni hammasini nech puldan beramiz aka? 5 ta Akmaljon. Sal kelishtirib bering, partiya narx tushadi, esingizda bo'lsa. Ko'tarilmaydimi? Yo'q, bizda ko'tarilmaydi, endi tushadi faqat. 4 million 300 mingdan berishdan dastlabki 4 million 300 ming so'mdan hozir chiqardingiz. Ha, chiqardimmi? Bo'ldi 4 million 200 mingdan. Yo'q, sizdan bo'lganda 100 ming so'mdan bo'lganda so'ramasim, sal kelishtirib bering. 4 million 100 mingdan olsin, maza qilsin. Barbar aka. Bizdan olgan odam ozgina bahra olsin, biz xursand bo'lamiz. Joningiz omon bo'lsin. 4 million 100 dan bo'lsa ishqivoz aloqaga chiqarasiz. Lekin qarab, like bosib tursin. Xudo xolasa obuna bo'lib turinglar. Bundan zo'rlarini chiqarib beraman. Ekazagi ham bor. Gap yo'q, mana akalar. Ekazagi variantlari ham bor. 4 million 100 ming so'mdan bo'lsa, mana aka sizga haqiqiy mana lina, mana zotli, xudo xolasa haqiqiy zo'ridan kelgan. Gap yo'q. Qo'zlar aka yuzi ham oq ekan, toni ham chiroyli ekan. Bozordagi hashak qo'yga solishtirmaysiz. Bu qo'zlar ishonavering. Ozgina vaqtda bular katta. Mashalloh. Ko'ryapsiz, ko'tarib olib buni 5 ming dollar, 20 ming dollar qilishyapti. Lekin qo'zlar lekin qo'zlar mana. Ekazak tomonlari ham bor ekan. 4 million 100 dan aka, telefon qilishda xayri sunnati bor-a? Telefon qilishdan ishni bitiramiz Akmaljon. Bu 3-partiya. Bu 3-partiya. 4-partiyaga o'tamizmi? 4-partiyaga o'tamiz. Xudo xolasa 4-partiyamizga ozgina yirigidan, lekin narxi arzonidan qidirgan obunachilarga yetib keldi. Bugunga sizga sutga to'ygan variantlardan o'zi sirazi katta bo'laveradi aka. Bu sirazi oldiga o'sadi bu qo'zlar. Qaytmaydi xudo xolasa. Ozginadan yem hashagiga e'tiborni berib tursangiz aka, liniyani olasiz mashq qo'zlardan. Bodom gulni bitta ushlangda qulog'ini ko'ringda. Hojajon, quloqni ko'ring. Yuzlarni qarang, yuzlarga Alloh mana hojajon. Xudo xolasa bo'ladigan narsa boshidan ma'lum degan variant mana ko'rinib turibdi o'zi. Qo'yavering bo'ldi. Garbonosi ham bor ekan, kichkina bo'lganligini. Dumbaraz rezlari hammasini cho'tka ekan. Bularning yosharligi qanaqa? Bularning yosharligi ham Akmaljon 3,5 oylik abag'ida. 3,5 oylik, 4 oylik atrofidagi qo'ylarimiz. Bularda hammasi urg'ochimi aka? Buni ham bitta qo'chqor bor Akmaljon. Qo'chqor ham, lekin qo'chqorga o'ta kuchligidan qo'shib qo'yasiz aka. Mashalloh. Dumbasini qarang. O'ta zo'ridan Akmaljon. Yo'q, mana arashan qo'zlar. Buni olib seleksiya qilsin, maza qilishadi. Baraka topishadi. 4 ta urg'ochi, bitta qo'chqor. Ha, 4 ta urg'ochi, bitta qo'chqor buniki. Pul arzondan so'raganlar. Tillaragan lekin mana bular aka. Dumbaraz rezlari ham chiroyli qo'zlar. Narxchi aka buni narxi. Buni ham 4 million 200 dan beraveramiz Akmaljon. Partiya o'zingiz aytdingiz yaqinda. Narxini tushirib beraman deb. Bo'ldi, 4 million 100 ming so'mdan olsin. Yo'q, nima demak aka. Like tali ham bosmayapti. Like chiroyli qilib bosib qo'yib duo qilishga o'tiribdi aka. Aka like bosib qo'ying, 4 milliondan olsin, baraka topsin. Joningiz sog' bo'lsin. 4 million so'mdan bo'lsa, mana sizga arzon qulaylardan aka. Yirigini olaman degan obunachilar, mana jonivorni ko'ring. Dumbas chiroyli aka, mana shu qo'zni ham aka. Qo'ylar birorta xunigi yo'q. Xunigini keyin biz chiqarmaymiz bunga. Gap yo'q, mana aka. Obunachilar sifatli yaxshidan solsin, ittinaga olganiga baraka topishadi. Gap yo'q. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Bu 4-partiyami? 4-partiya. 4-partiya. 5-partiyamiz ham bor aka. Bor. Ketdi kunda 5-partiyaga o'tiramiz. Gap yo'q. Xudo xolasa videoga chiqarganimizni chiqaramiz. Qolganini aka lokatsiyani tashab beradilar, kelib ko'raverasizlar. Nimaga aka uspetga bo'lmayapti, kun kech o'lyapti. Bularni jonivorlarni bir joyga olishingizni tavsiya qilaman aka, qo'ylar zo'rlardan keyin. Shoshilib qoling, keyingi partiyaga o'tiramiz. Mashaalloh, mana akalar. Xudo xolasa partiya narx tushadi. Bugunga partiya narx tushgani bilan yiriglashib ketyapti. Yo'q, qo'ylarimiz aka. Akmaljon, narxi bilan hammasi holatiga qarab, sifatiga qarab. Gap yo'q, mana akalar. Jonivorlarda Xudo xolasa aka, bugunga shoshilib qoling. Sizga 20 ta, 30 ta qilib chiqarilgan yo'q, ozgina chiqarilyapti. Ma'noli bo'ladigan narsalar chiqarilyapti. Dollardan qo'yam, vaqti boshqacha ekan. Xudo xolasa hammasi zo'r Akmaljon.
Gap yo'q, mana jonivorlar. Soni nechta aka? Soni 6 dona. 6 dona. Bular hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Qo'chqor olib boqaman deganlarga tavsiya qilaveramiz. Faqat zot yo'nalishiga boqib yurishadi aka bular. Xudo xolasa, Mana akalar, yaxshi urg'ochilarim bor, qo'chqor zo'ri yo'q degan obunachilarga yetkigan xudo xolasa. Mana sizga ayri dumba, tikka dumba variantlardan aka. Soni ham ozgina, sozgina, qo'rangizga mos variantlardan aka. Shoshilib qolinglar, bugunga zo'rlar chiqaradi. Faqat zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimizga sizlarga mana jonivorlar zo'rlardi. Ko'kam lekin o'ta boshqacha narsa ekan hozir aka. Mashaalloh. xolos hammasi yaxshi sifat kerakman to'g'ri. Qarab. Qo'ydi ko'ringda jonivorda. Gap yo'q. Mana xudo xolasa zo'rini olaman degan obunachilarga o'ta ham go'zallardan kelgan. Bularni hech puldan qo'yamiz aka obunachilarga. 4 dan Akmaljon. Yo, partiya narxini tushiraman dedingiz o'zingiz. 100 mingdan yana o'tib beraman. Yo, 100 ming, 200 ming bo'lganda so'ramasdim aka. Bo'ldi, 200 mingdan kam olsin mana. Chiroyli qilib bering, kelishtirib. Sizni hozir 200 ming, 200 ming deb aka, sizni gapingizga, yo'lingizga yurdim. Endi bulardagi chiroyli qilib obunachilarga o'z partiyamiz oxirlab qolyapti. Bo'ldi Akmaljon, 3 million 700 dan olsin, baraka topishadi. Nima deyman aka? Endi 4 milliondan chiqarsan asli bo'ladi. To'g'risi, mana shunaqa sotishyapti ham. Bir joyga olishsan aka, bomba bo'lsin, qo'chqori bular. Arzon qo'yib bering. 600 mingdan bersam, dastlabkasini qilib beraman bir joyga. Joningiz zamon bo'lsin. 3 million 600 dan. 3 million 600 mingdan ketaveradi. Bitta joyga. Tekisdan qilib beraveraylik endi. Bitta bomba bo'lsin. Qoplasin. O'zi 4 million chiqarish kerak bo'ladi. Narxi to'g'risida obunachilaringizga bo'lyapti o'zi. Keyingi safar azna qo'shib aytaverasiz. Xo'p, baraka. 3,5 milliondan a? 3 million 600 ming. Ular 3 million 500 dan aka bir joyga mana hammasini olsa xursand bo'l. Qo'shqonlar Akmaljon to'g'risi 4 milliondan bermaydi ajratishga. O'zimizga ham. Endi optim kelgan optim olsin. Bozordan arzon bo'lsin, bozordan aka. Bozordan arzon, qayda solishtirib ko'rilaveradi. Bo'ldi, 3 million 600 dan ham telefon qilib o'tib beradi. Shu an shayda o'tib beraman mana. Vaqt portlab ketadi. 3 million 500 dan bir joyga, 6 ta ham bir tortadan akalamizga. Vodiy bo'ylab qilib berasiz bo'p dastlab. Telefon qilsin ish bitadi. Baraka. Telefon qilib odamni ishini bitiramiz. 3,5 million so'mdan ketdi akalar. Ishqibozga tavsiya qilaman, aloqaga chiqarasizlar. Haqiqiy arzonini olaman degan obunachilar bugun shoshilib qoling aka, mana arzon bo'lyapti bugun. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Telefon qilsa ish bitadi. Keyingi partiyaga o'tamizmi? Keyingi partiyaga o'tamiz. Akalar, xudo xolasa bu bizi keyingi partiyamiz 4 dona qora kashtandi. 50 tasini ishqibozga mana sizga yetkazgan aka. Bugungi videoni oxirigacha kuzatib turasizlar. Sizlarga zo'rini olaman degan akalarimizga bugun haqiqatdan partiya ko'p aka. Shoshilib qolinglar. Bu 5-partiyamizmi? Shunaqa Akmaljon, 5-6 partiya. O'zini ko'ringda, dumba razrezlar. 6-partiya Chotki variantlardan. Qo'ydi zo'rini olaman degan akalarimiz bugun aloqada bo'linglar. Telefon qilyapti turib aka, 4 ta kashtanni ko'rdim desangiz, sraz tushunishadi, xudo xolasa. Qo'y olaman degan odam qo'yga yolchiydi Akmaljon, xudo xolasa. Lekin qo'y olishda adashishmas ekan-da. Zo'rini olishar ekan faqat. Sifatini olishadi. Mana akalar, sifat darajasi 100 ga 100 variantlardan. Toni ham toza, o'zi ham toza variantlardan. Dumba razrezga ahamiyat bering. Kichkina qo'zida aka. Buni olish oson Akmaljon. To'g'risida, sifat bo'lmasa sotish qiyin. Buni olish oson. Pul to'sham oson emas lekin. Lekin yaxshi narsa olsin, baraka topishadi. Mana qo'chqor Akmaljon. Qo'chqor. Qolgan urg'ochimi? Ha, buni seleksiya qilishadi-da, buni qo'chqorni qarang. Haqiqiy yiltir simli. O'ta ham go'zalini olaman degan obunachilar, shoshilib qolinglar. Shoshilib qolinglar aka. Yemichlarga bir hafta sinovlar bor aka-da xolasa. Xudo xolasa. Akmaljon arzon narsadan sifat qidirishmasin-da. Sifatli narsani arzoni bo'lmaydi. Sifatli narsani arzoni bo'lmaydi hech qayda. Arzon narsani bergan qo'yishmaydi. Joningiz zamon bo'lsin. Zo'rini olaman degan obunachilar shoshilinglar aka. Mana sizga arzonlarda. Bularda 3 ta urg'ochi, bitta qo'chqor, hech bundan ketaveradi bir joyga. Akmaljon, bitta narx aytaman. Bo'lishini aytaman aka, tortishmaylik. Yani 4 million 38 emas, sizni obunachilaringizga qo'llab-quvvatlab turishaman deyap, lakni bossin 4 million, 3 million 500 mingdan ketaveradi. Joningiz zamon bo'lsin. 4 million 500 dan qo'ymoqchi ekansiz a? Yo, bular o'zi baland kelgan Akmaljon. Gap yo'q, mana 3 million 500 dan bo'lsa, ishqiboz aloqaga chiqarasizlar. Qo'ydi yaxshisini olaman degan obunachilar, shoshilinglar. Bugun zo'ri kelgan. 50 ta 60 ta mas'ul. Turgan puldan bo'yoq tashab qo'ysin, maza qilib baraka topishadi Akmaljon. Gap yo'q, mana kel. 50 ta 60 tani quvib bir partiya qilinmaydi-yu. 4 ta chiqar, 6 ta 4 ta chiqariladi, faqat zotga 50 talar chiqadi. Bu bizi
Oxirgi partiyamizmi aka? Yo'q, ikkizaki bor Akmaljon. Jomoni bormi? Ikkizi bor, zo'ri bor, xudo xolasa. Boshlayveramizmi? Boshlaymiz ikkinchi partiya. Mana akalar, egiz qo'ylarimiz chiqib kelyapti, xudo xolasa. Mashalloh. Sherigini bunday ko'rmasa sirazi barar ekan aka, qo'ya. Bu sherigini qidiradi Akmaljon bu. Joningiz omon bo'lsin. Quloqni qarang, mashalloh. Mana egizni zo'rini ish qilyapti, yetdi. Haqiqiy egizni zo'riga yetdi. Mana jonivorni ko'ring-da. Bir jup ekan. Bunisi qo'chqonmi? Bular ikkalasi ham urg'ochi Akmaljon. Ikkalovi ham urg'ochi. Ikkalasi ham Faqat urg'ochi. seleksiyaga boqib yurishar ekan-da aka. Xolos, seleksiya qilishadi Akmaljon bularlar. Yebishlari sinovdan o'tdimi? Yeba uchmoqlari sinovdan o'tdi Akmaljon. Bexujal sinov olishaveradi. Mana akalar, dumbalarni ko'ring, jonivorlar chiroyli ekan lekin. Ikkalasi ham bitta qo'ydi bolasi. Bitta qo'ydi bolasi mana jonivor. Egizni ish qilyapti, xudo xolasa shoshiling aka. Mana egizni zo'rlardan. Yem hashakka kirib qolgan aka. Hamma narsa yeyveradi bular. O'tga kirgan Akmaljon. Bexijolat. Mana akalar, yebishlarga sinovlarini berilyapti. Shoshilib aloqaga chiqaringlar. Bular Jonidan Akmaljon bunday narsa-da, jonidan boshqasi garantiyasini beramiz. Bir hafta sinov olishaveradi, bir hafta 10 kun. Joniga 1 minutga garantiya bermaymiz, to'g'risi-da. mana akalar, egizni ish qilyapti. Bu bizning oxirgi partiyamiz. Xudo xolasa, ekazab qo'ylarimiz qo'yladi, lekin zo'r ekan jonivorlar. Haqiqiy san'at asariga mana sizga zo'rlardan yetib keldi. Bulardan necha puldan beramiz aka? Realni 7 ga beramiz Akmaljon, obunachilaringizga. Men partiya chiroyli qilib tushib beraman deb videoni boshida va'da berdingiz. Bo'ldi. Bo'lishini tortishmaylik. Oxirgi partiya. Ekazagimizni olsin 3 million 400 mingdan beraman. Yo'q, nima dema aka. 68 bo'ladimi? 68 bo'ladi. Bitta so'raymiz, bo'ladiganini chiqaraylik aka. Ikkovini olishsa aka 6,5 million so'm berishadi. Chiroyli qilib. Undan cho'q qochib ketadi. Chiroyli qilib dastakyoq berasiz. Xursandchiman. 67 ga. Yo'q, nima dema. Baraka men ketsin. 6 million 500 ming so'm berishadi. Dastlabkasini 12 ta viloyatga qilib berasiz. 600 ming qo'shib berishadi. Baraka. 6 million 600 ming. 6 million 600 mingga. Olsin mayli, ammo lakni bosib tursin. Joningiz omon bo'lsin. Gap yo'q mana akalar. Narxi quloylardan keldi. Mana shu jonivorlarni bitta qo'ra qilib boqib yursangiz aka, ekazak, xudo xolasa xudo berib ektidan tug'ib berib qoladigan bo'lsa, 5 oy boqing aka. Bular dekabr, noyabrlarda tayyor bo'lib qolsa kerak aka, xudo xolasa. Shunday. Ishqiboz aloqaga chiqarasizlar akalar. Bu biz oxirgi partiyamiz. Videoni oxirigacha ko'rgan akalarimiz keyingi tayyor bo'ladi-da. Bu yildan keyinga tayyor bo'ladimi bu aka? Sog' bo'linglar, xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha like bosib esdan chiqmasin.